عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم الرجل يتعاهد المسجد فاشهدوا له بالإيمان، فإن الله تعالى يقول: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة، الآية، رواه الترمذي. أبو سعيد رضي الله عنه روايات قرنادة نبي صلى الله عليه وسلم وقتيك bir kishini masjidga qatnashga ahd qilganini ko'rsangiz, uning iymoni haqida guvohlik beringiz. Chunki Alloh taolo albatta Allohning masjidlarini kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsa, namozni to'kis ado qilsa va zakotni bersagina obod qiladi degan dedilar. Termiziy rivoyat qilgan. Sharh: Bu hadis-i şerif Ebu Said radıyallahu anhudan rivayet kılınadı. Evvela o kişi bilen tanışıp olaylık. Ebu Said radıyallahu anhunun isimleri Sa'd ibn Malik ibn Sinan. Künyeleri Ebu Said el-Ansari Hudri. Künyeleri isimlerden galip gelgen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen 12'te cengde iştirak etkenler. Allah yolu da malamatçının malamatıdan korkmasızlıkke Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge bay'at bergen 5 sahabanın biri. Xandaq quruşda avvalgilardan bo'lib ishtirok etgan ulug' sahabalardan. Yoshlari 13 ga yetganda otalari u kishini Uhud jangida ishtirok etishlarini Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemdan so'raganlarida yoshlari kichkina bo'lgani sababli izin bermadilar. Abu Said Hudri 1170 ta hadis to'plab ko'p hadis rivoyat qiluvchi sahobalar o'rtasida 7-chi o'rinni egalladilar. U kishi otalari Malik ibn Sinan, tog'alari Qatata ibn Nu'man, Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Zayd ibn Sabit, Abu Musa Ash'aridan rivoyat qilganlar. Abu Said Hudri to'plagan hadisdan Imom Buxoriy 16 ta, Imom Muslim esa 52 ta hadisni o'z sahih kitoblariga kiritdilar. Abu Said Hudriydan rivoyat qilgan zotlar o'g'illari Abdurrahmon, Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Abbas, Abu Tufayl, Abu Salama, Nafi', Ikrima. Tabiinlardan Said ibn Musayyib, Ubaydulloh ibn Abdulloh ibn Utba, Tariq ibn Shihab va boshqalardir. Agar kishilar o'zatdan eshitgan hadislarini yozib berishni so'rashganida bu hadisni Qur'onga o'xshatib yozmanglar, lekin biz buni biz saqlagandek muhofaza etinglar deb aytar edilar. O'zat dunyoda zohid, ibodatchi, olim, organ ilmiga amal qiluvchi zotlardan edilar. Bir kuni Abu Said Hudriy o'g'illari Abdurrahmonning qo'lidan ushlab Baqi' degan joyga olib bordi. Ey o'g'lim, agar vafot etsam shu yerga ko'milgan marsiya yozib orqamdan yig'lama, orqamdan o't yoqib yurma, men sababli biror kishiga azor bermagin deb vasiyat qildilar. Hijratning 74-chi yili juma kunida bu foniy dunyodan Darul Baqoga rihlat qildilar va shu kuni Baqiyaga dafn etildilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlarining ushbu muborak hadislarida masjidga doimiy qatnashga, u yerda ibodat qilishga ahd qilgan, doimo o'z ahlida turgan odamning ham iymoni komil bo'lishi haqida xabar bermoqdalar. Masjid Allohning uyi. Unga doimiy qatnab ibodat qilish ulug' va muborak ish. Ushbu hadisda masjidga borish, qatnash va shunga o'xshash iboralar emas, masjidga qatnashga ahd qilish iborasi ishlatilgani e'tiborga sazovordir. Chunki masjidga turli odamlar qatnaydi. Ularning qatnashi ham turlicha bo'ladi. Kimdir riyo uchun qatnaydi. Uning qatnashi riyoga bog'liq. Riyo hosil bo'lmagan ondayoq masjidga qatnashdan to'xtaydi. Yana biri munofiqlik yuzasidan qatnaydi. Ya'ni islom ravoj topib, musulmonlar ko'payganda
işleri yürüyüşüp, yapları otup durganda özünü Müslüman kılıp görsatış için katneydi. Üçbu amil yok bulup, Müslümanlar sınavga uçuragan, kıyınçilikte kalgan günü ular hem masjidge katnaşışını yığıştırdılar. Üçüncüleri casuslik için katneydiler ve casuslik tapşırığını ada etip bolgallerden son ular hem masjidge katnaşını yığıştırdılar. Çin kalıbdan ahd kılgan adam yine halis ibadet için daimi ravişte masjidge katneydi. Ana o'sha odamning iymoni haqida shohidlik berishga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam amr qilmoqdalar. So'ngra uzoti va barakot sollallohu alayhi va sallam bu hukmga Alloh taoloning kitobidan dalil keltirmoqdalar. Alloh taoloning albatta Allohning masjidlarini kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsa, namozini to'kis ado qilsa va zakotini bersagina obod qiladi degan oyatini tilovat qilmoqdalar. Ushbu oyatdagi Allohning masjidlarini obod qilishdan murod moddiy va ma'naviy obod qilishdir. Moddiy obod qilish masjidlarni qurish, chiroyli va ozoda tutishga kiradi. Ma'naviy obod qilishga esa ularda namoz o'qish, tilovat qilish, zikr qilish kabi ma'naviy ishlar kiradi. Demak, masjidlarni ma'naviy obod qilishga uringan odamda Allohga va oxirat kuniga iymon bo'lishi turgan gapligi oyatda ham kelgan ekan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bunday odamning iymoni haqida guvohlik berishga ishorat qilmoqdalar. Ushbu hadisdan olinadigan foydalar. Birinchi, masjidlarga chin qalbdan qatnashga odatlanish. Ikkinchi, masjidlarga qatnayotgan kishilar haqiqiy iymonli kishilar ekanini bilish. Uchinchi, aytilgan fikrni tasdiqlash uchun oyatdan dalil keltirish. Bu hadisning hikmati juda katta. Masjidga doimiy qatnashga odatlanishning foydalari ko'p. Inson savob oladi, musulmonlar jamoasidan xabardor bo'lib turadi, iymoni kamolga yetadi. Inshaalloh jamoat namozi bobida bu haqda yana to'xtalamiz.